Shahrisabz tumanining Miraki hududi viqorli tog'lar bag'rida joylashgani bois tabiati so'lim, suvlari zilol va boldek shirin. Ushbu manzillar yoz fasli keldi deguncha mahalliy sayyohlar bilan to'lib toshadi. Ularning soni yildan yilga ortib bormoqda. Bu esa o'z navbatida xizmat ko'rsatish sifatini oshirishni taqozo qiladi. Viloyatda turizmni yanada rivojlantirish borasida amalga oshirilgan ishlar natijasida avtomobil yo'llari kapital ta'mirlandi va bu ishlarning bosqichma-bosqich davom etayotgani ortidan hudud infratuzilmasi ham yaxshilanib bormoqda. Biroq bu bilan turizm sifatini yaxshilashning imkoni yo'q edi. Shu boisdan kelgusida Miraki turistik zonasini tashkil etish bo'yicha reja ishlab chiqilib, unda bir qator samarali loyihalar amalga oshirilishi belgilandi. Hisorak suv ombori tepasidagi tog' bag'rida sayyohlar uchun dam olish maskanini tashkil qilyapmiz, deydi tadbirkor Sherzod Qurbonov. Bu yerda 100 metrdan ziyodroq dor yo'li bo'ladi. 400 metrdan uzunroq ziplayn qurilyapti. Bu majmuaning loyihaviy qiymati 1 milliard so'mga yetib turibdi. Eng muhimi, dam olish maskani 4 faslga mo'ljallab qurilmoqda. Bu mehmonlar yilning istalgan faslida kelib, hordiq chiqarishini ta'minlaydi. Rejaga asosan tumanning Miraki, Amir Temur va Uloch mahalla fuqarolar yig'inlari hududidan 240 gektar yer maydoni tanlab olinib, qiymati 450 million dollardan ortiq 149 ta loyiha, shu jumladan infratuzilma loyihalari amalga oshirilib, 5000 dan ziyod ish o'rni yaratiladi. Jumladan 20 ta mehmonxona kompleksi, 26 ta savdo va servis kompleksi, 5 ta uy mehmonxonasi, issiqxona va vinochilik markazlari barpo etilishi ko'zda tutilmoqda. Albatta, bu ishlar natijasida birinchi navbatda hududda yashayotgan aholi doimiy ish bilan ta'minlanib, tadbirkorlik rivojlanadi. Mirakida sayyohlarning e'tiborini tortadigan jihatlar juda ko'p. Nafaqat so'lim tabiat, balki qadim hunarmandchilik ishlari ham sayyohlar e'tiborini tortmasdan qolmaydi. Davlatimiz rahbarining viloyatga tashrifi doirasida taqdim etilgan loyihalarning jadallashishi ortidan kelgusida bu joylarda yil davomida sayyohlar qadami arimaydi. Bu esa hudud aholisining turmushi farovonlashuviga xizmat qiladi.